Alar tushdi-yu. Assalomu alaykum, o'rtoqlar. Yaxshimisizlar? Bugun sizlar bilan o'sha Asadbek o'yinni, Boy va kambag'al o'yinini boshladik. Uka, salomlashib qo'y o'sha. Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan bugun akam videolarga like bosib, kanalga obuna bo'linglar. Undan o'zi Mana shu yo bu ham emas ekan. Va bir ko'chaga chiqaychi. Voy, voy, ketdimi? Ay, kambag'al. Assalomu alaykum, boy aka. Qandaysan? Ye, urmang, boy aka, ish bering. Qara. Ish bering, urmang. Nima bilan tozalay? Qo'lim bilan tozalayveraymi? Aka, hozir men senga Qo'lim bilan tozalayman, bo'ldi. To'xtab tur. Mayli, qo'lim bilan tozalayver. Bo'ldi. Siz ketavering, to'yga chaqirgan ekan. Odamlar sizni to'yga chaqirgan ekan, o'shanga boring siz. Birinchi o'ringa boraman. Birinchi ishimga boraman, ishda to'yga o'taman. Bolalar, biz buni uxlatamiz. Boy eshitib qolmasa. Bir manza qilib men ko'chalarga kiraman. Voy, bu emas, bu emas. Voy. Yo'q, bular qaytarib qo'yamiz. Yo'q, bular hozir kerak emas. Ay, Jon chachani uyinga boray. Ichadi. Ya, tez bo'lmasam degan. Mayli, boy aka. Nima ketganlar? Sadobga yashab qo'yamiz. Uyga borib kelaychi. Sadobga yashab qo'yamiz sizlarni. Kambag'al, qanasan? Hozir, boy aka. Ya, kambag'al ham chiqmayapti. Uzr, do'stlar. Bir kambag'alni o'ziga qarab kelay. Kambag'al, Mayli. qilyapsan? Hozir, boy aka. Kirmay, boy aka. Ha, boy aka, boraman. To'xta. Boy aka, kirmang uyimga. Boy aka, keling. Ketdik. Sizni uyingiz bitta sandiqlarni ko'rsating menga. To'xta, kambag'al. Boy aka, sandiqlaringizni ko'rsating, iltimos. To'xtab tur. Uyingizga kirsam bo'ladimi? Tozalab bo'ldim. Yo'q. Hozir senga ish haqimni beraman. To'xtab tur. Xo'p. Rasvo qilasan. Eshiklaringizni ham tozalab qo'ying. Hamma senga qarab. Sen yig'olmagan. Akalar boyloq ekan. Akalar boyloq ekan. Uzr va shovqin eshitilgani uchun mehmonlar ketayotgandi. Bugun meni tug'ilgan kunim, tabriklab qo'yinglar. Voh, boy aka, rahmat. Voh, boy aka, Mana rahmat. senga iPhone 16. Voh, rahmat, boy aka. To'xta, yana bir narsa bermoqchi edim. Hozir, boy aka, hozir, boy aka. Mayli. Hozir, boy aka, hozir. Boryapman, boy aka. Ha, boy aka. Ma ol, ma bu 90. Ertaga ishga kelasan bepulga. Chunki Xo'p. ovqat berdim. Man Boy aka, ovqat kelaman. uyingizni yana bir bor tozalab qo'yay. Yo'q, ertaga beraman. Yo'q, uyga. Xo'p, xo'p, xo'p. Yo'q. Boy aka, xo'p, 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 boy aka, xo'p. Ketdi. Uyga deb uxlar. Boy aka uxlayapti. Ovqatimni E, Jimila, Jimila. Ovqatlarni yeyolib, O'rtoqlar. O'rtoqlar, boy aka ko'rmasin, boy aka ko'rmasin. Boy aka, uxlang, tushingizdaman. Boy aka, uxlang, tushingizdaman. Boy aka, uxlang, uxla latta, uxla. Uxla latta, uxla. Uxla. Boy aka, tushingizdaman, uxlang. Boy aka, tushingizdaman, uxlang, uxlang. Boy aka, tushingizdaman, uxla latta. Akalar, qo'chamiz, akalar. Boyni uxlatdik, akalar. Boy uxladi, akalar. Akalar, endi boyni o'ldiramiz. Akalar, yo'q, akalar. Akalar, akalar, akalar. Boyga kelyapti. Akalar, boyga kelyapti. Akalar, boyga kelyapti. Akalar, tez tashlaylik. Akalar, boyga kelyapti. Ha, boy aka. Ha, boy aka. Ya, boy aka. Boy aka, nima qildingiz? Boy aka. Boy aka, narsalarni bering. Boy aka, bering. Boy aka, bering. Bering. Rahmat, boy aka. Boy aka, yaxshi qoling. Boy aka, suring. Boy aka? Boy aka, ko'rinmaslik davlati ichamisiz? Boy aka? Boy aka? Ha? Hop. Hop, boy aka. Boylar boy ketdi. O'rtoqlar, boy ketdi. Narsalarni uxlatamiz, o'rtoqlar. Bir sekunda, bir sekunda. Bunda. Boylar, o'rtoqlar. Boy aka! Mana hech kim kelmadi. Ha, boy aka, men uyimda bir uxlab chiqay. Urmang, boy aka. Urmang. Ha. Urmang, boy aka. Boy aka. Bir stak arov bering. Bir stak blok bering. Oltinli blok bering. 17 ta bering, 20 ta bering mayli, 20 ta. O, rahmat, boy aka. O, rahmat. O, rahmat. Ha. Nega narsalarni o'g'irlayapsan? Mana senga ko'proq narsalar. Ahmoq. Ha, boy aka. Nima qildi boy aka? Boy aka, men hech narsa qilganim yo'q. Men senga bir marta yaxshilik qilmoqchiman. Ana bu yerdan senga o'g'ir beraman. Boy aka, ya, boy aka, nima? Hech narsa yo'q. Bu tualeting ekan. Boy aka, chichaman men bu yerda. Ketgan. Bu bola chichgan. Boy aka, daraxtingiz yo'qmi? Daraxt hozir beraman. Bir men uyga kiray, narsalarni ushlab qo'yay. Faqat meni Boy aka, taxtangiz yo'qmi? Nima deysan? Assalomu alaykum, boy aka. Taxta kerakmi senga? Ha, Nechta beray? taxta bormi? Ha, bor. To'xta, ey, yo'qol. Ha, bo'lish, boy aka, hech narsa o'g'irlaganim yo'q. Qo'y joyiga. Hop, boy aka, hop, boy aka. Mana shu yerdami? Qo'y. Mana, Hammasiga qo'ydim. qarayman. Mana qo'ydim, ko'ring. Qo'y yana bittasi. Qo'ydim, mana. Hop. Hop, urmang, boy aka, urmang. Yarimta jonim qoldi. Yarimta jonim qoldi. Yo'q, yo'qol. Hop, boy aka. Daraxt bering. Hozir mani daraxtim yo'q ekan, uzr, kambag'al. Hop, ya. Boy aka, nima qildingiz? Sen tegmang, boy aka. Men uxlayman endi. Uxlang, boy aka. Endi uxlatamiz. Do'stlar, endi uxlatamiz boyni. Boy aka, uxlang, men tishingizdaman. Ha, shunday ekan. Boy aka, uxlang, men tishingizdaman. Boy, men seni o'ldiraman. Boy, bu yoqqa kel, men seni o'ldiraman. Bu yoqqa kel, boy. Va, boy, va. Va, narsalaringni tayla. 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 Tayla, endi men boyman. Hayla, o'ldiraman seni. O'ldirma. Hozir narsalarni o'ldiray. Hozir stop. O'ldir. Yo. Yo'q, kel, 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 kel. Va, endi men boyman, o'rtoqlar. Rahmat sizlar uchun. Mana shu videoga 5 ta like va biz birlikda har xil narsalarni yig'amiz. Videomizga like bosib, kanalimizga obunani bosib kelinglar. Yaxshi qolinglar.